Mana xola necha yildan beri amakim Parkinson kasali bilan og'riydi? 1 yil bo'lib qoldi. Shu kasal bilan og'riganiga. 1 yil bo'ldi. Shu paytgacha qanaqa davolar olgansizlar, qayerlarda bo'lgansizlar? Ikkita uchta joyda anaqa olganmiz. Lecheniyalar. Lecheniyalar olganmiz. Hozirda mana Xudo xolasa ertaga sizlarga javob beramiz. 10 kun davomida xo'jayiningizda qanaqa o'zgarishlar ko'rdingiz? Oddiy mana masalan biron narsani olishga sal qiynalar edi. Mana shu yerga kelganimizdan keyin qo'l, oyoqlarda o'zgarish boshlandi, harakatlar boshlandi. Bemalol mana televizor pultini ham anaqa qilolmas edi. Hozir bemalol mana pultlarni ishlab, televizorni pultida bemalol anaqani oladi. Boshqa programmalardan yaxshi. Hozir o'ziga o'zi xizmat ko'rsatishi yaxshilangan. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana klinikamizda yana ijobiy natijalar. Muhammad Ali aka 56 yoshdalar. Olmaliq shahridan tashrif buyurganlar. Hozirda klinikamizda davo muolajalarini qabul qilib, Xudo xolasa ertaga uylariga javob beramiz. Ushbu davolanish kursida Muhammad Ali akani kasalligini ancha belgilari chekinib, ijobiy natijalarga erishdik. Davolanish davomida biz bemorga dastlab kasallikning darajasi, qanday turi, og'ir yengilligini bilib, shunga qarab dorilar tayinlaymiz. Transkranial magnitiy stimulyatsiya TMS apparatdan foydalanib, zamonaviy usullardan biri bo'lib, miyada dopamin ishlab chiqarishini rag'batlantiramiz. Natijada bemorda qo'l oyoq harakatlarida plastikligi oshib, qotib qolishlari kamayib, titrovlari kamayib, bemor yana kundalik o'zini ehtiyojlarini bemalol qondira oladigan darajaga keladi. Xudo xolasa Muhammad Ali akada ham xuddi shunaqa o'zgarishlar bor. Hammamiz xursandmiz. Qo'shimcha yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, doim Parkinson bilan og'rigan bemorlar yoshlar bo'lmaydi. Ko'pincha 40 yoshdan keyin ko'pchilik bu kasallik, shuni hisobga olib, bemorlarni yondosh kasalliklarini hisobga olish kerak. Chunki ko'pchilik bemorlarda gipertoniya kasalligi, qon bosimi oshishi bilan namoyon bo'ladi. Qo'shimcha diabet, sag'ir diabetlari bo'ladi. Undan tashqari endokrin kasalliklari, bo'g'oqlari bo'lishi mumkin. Hammasi hisobga olinadi. Oshqozon ichak faoliyati, chunki bergan dorilarimizni to'g'ri qabul qilish, uni hazm bo'lib singishi va ta'sir qilishi ham shu omillarga bog'liq bo'ladi. Dorini ichish vaqtlari, soatiga to'g'ri qo'yib ichishlar ham ahamiyatga ega. Shu paytgacha bular sikladol dorisini qabul qilib kelganlar, trigexifenidil. U dori bularning kasallik turiga zarurat bo'lmagan, shuning uchun dorini olib tashladik. U dori olgandan so'ng hech qanaqa biz yomon o'zgarish sezmadik. Shuning uchun qayta ko'rib chiqib, davolash programmasini yaratib, bularni standart davoga moslashtirdik. Xudo xolasa Muhammad Ali aka bilan aloqa bo'lib turamiz. Bular ko'rikka kelib, o'z vaqtida murojaat qilib turadilar. Keyingi qanaqa o'zgarishlar bo'ladi, nima bo'ladi, hammasini birgalikda yana muammolar bo'lsa hal qilamiz. Kanalimizni kuzatib boring, yanada ijobiy natijalarda sizlar bilan bo'lishib boramiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Biz mana shu davolanish anaqasiga kelganimizda juda yaxshi anaqalarga uchradik, yaxshi natijalar ko'rdik. O'shaning uchun bu yerdagi xodimlarga, avvalambor Umidjonga, Diloromxonga, keyin mana shu xodimlar hammasiga o'z rahmatimizni aytamiz, minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Alloh hammaga shifo bersin. Avvalambor Alloh, shifo Allohdan, biz sababchimiz. Xudo xolasa doim yuzimiz yorug' bo'lib, kasallarning duosini olishdan davom etib yuraveraylik. Ilohim, mana shu yerdagi xodimlarni, Umidjonni, mana shu yerda yurgan hamma xodimlarning yuzi yorug' bo'lsin. Rahmat aytganingizga sog' bo'linglar.